O'zbek futbolchisi koreysga juda o'xshaydi. O'yin paytida menda bir necha bor shunday fikr o'tdi. Keyin esa tasodifan shu mavzudagi Janubiy Koreya postlariga duch keldim. Shuning uchun keling, koreyslarning o'zlari nima deb yozishayotganini o'qiymiz. O'zbekistonning jahon chempionatlari tarixidagi birinchi goli. Chamasi, bu gol muallifi Koryo Saramga, ya'ni sobiq ittifoq davlatidan bo'lgan koreysga o'xshaydi. Qalbni o'rtaydigan tariximiz. Bu yerda u koreyslarning O'rta Osiyoga ko'chirilishi tarixi haqida gapiryapti. Men o'zim O'zbekistonda tug'ilgan 4-avlod koreysman. Endi keling izohlarni o'qiymiz. Koreys futbolchisi Lee Sin-Wooning vaybi bor. O'zbekistonga ko'chib o'tibdi. Bu Imu deb o'yladim. Koreys qiziqchisi Ho Gyon-Hwan gol urib nishonlayapti. Uni Roy Kim deb o'yladim. U mendan ko'ra ko'proq koreysga o'xshaydi. Uni ko'rishim bilanoq koreys bo'lsa kerak deb o'yladim. Bu odamni ko'rganimda men ham u qachonlardir o'zbek Kim Tayxisi bilan tanishish uchun ketgan ajdodlarimizdan birining avlodi bo'lsa kerak deb o'yladim.